Hammaga salom. Sizlar uchun sovg'am bor. Yangi o'ta kuchli mashina. Voy! Men doim shuni orzu qilardim. Pushti emas. Kim uni chiroyliroq chizsa, o'shanga nasib qiladi. Xo'sh, men juda yoqimtoy va pushti mashina chizishga harakat qilishim kerak. Men haqiqatan ham g'olib bo'lishni xohlayman. Mana kontur. Mukammal. Endi keling bir oz rang qo'shamiz. Biz uni asl mashinaga o'xshatishimiz kerak. Voy, ajoyib! Menga pushti rang yoqmaydi. Lekin men mashina chizaman. Agar g'olib bo'lsam, uni o'zim yoqtirgan qora rangga bo'yab olaman. Yaxshi, hamma narsa hal bo'ldi. Men buni qilaman. Albatta, men pushti mashina qilmayman. Men darhol o'zim orzu qilgan mashinani chizaman. Katta qora g'ildiraklari bilan. Va qolgan hamma narsa ham qora. Ha, bu boshqa gap. Biroq bir nechta tafsilotlarni qo'shaman. Oh. Yaxshi, Wednesday. Uh-oh. Come on! Oh, vaqt tugadi. Wednesday, senda qora mashinami? U pushti bo'lishi kerak edi. Ah, Enid. Senchi? Bu adolatdan emas. Menga ko'rsat. Nima deb o'ylaysiz? Hey! Bolli, zo'r mashina. Siz g'olibsiz. Ura! Xo'sh, mana mening yangi mashinam. Oh, men kiryapman, lekin oyoqlarim sig'mayapti. Yordam bering. Oh, kutib turing. Men bir narsani o'ylab topdim. Bu ajoyib. Ketdik. Bu shirinliklar dunyosiga portal. Qanday g'ayrioddiy? Qiziq, u yerda nima bor ekan? Voy, nima qilyapman? Chizishni boshlashingiz mumkin. Davom eting. Yaxshi. Men ko'k gullar va pushti eshik qilaman. Yaxshi. Tom kamalakning barcha ranglarida. Menga allaqachon yoqdi. Shirinliklarni ham unutmaylik. Bu ajoyib. Wednesday, nima o'ylab topding? Menga uride ruchka bilan chizish yoqadi. Quymoq xamirini unchalik yoqtirmayman. Garchi bu safar yomon qildim. Biz buni yana qilishimiz kerak. Oh, sochim! O'ylaymanki, bu safar yaxshiroq bo'ladi. Yaxshi, yashildan boshlaymiz. Kuting, nima? To'xtang, vaqt tugadi. Oh, yo'q, Wednesday. Bu to'g'ri ko'rinmayapti. Enid, sening navbating. Hozir bir soniya. Uni ag'daryapman. Voy! Bu ajoyib! Sovrin sizga nasib etadi. Quchoqlayman, Wednesday. Kechirasiz, esimdan chiqibdi. Tez orada ko'rishguncha. Bu yer juda ajoyib. Ulkan obaki dandonlar, shokoladli tuxumlar va bularning barchasi meniki. Hatto saqich daraxti ham bor. Ura! Oh. Tommy shirin paxtadan. Eshik tutqichi esa ponchik. Qanday mazali taom! Men bu marmeladli ayiqchani ham tatib ko'raman. Voy! Yeyiladigan tuvak. U shokoladdan tayyorlangan. Bu shunchaki dahshat. Qiziq, bu shokoladli tuxumning ichida nima bor ekan? Shirin sepmalar. Menga yoqdi. Xudoyim, bu jannatning o'zi. To'xtay olmayapman. Hamma narsa juda mazali. Mazali. Oh, shekilli yeb tugatishga kuchim qolmadi. Oh, menga dam olish kerak. E'tiboringizga Barbie qo'g'irchog'ini taqdim etaman. Boshlang. Oh, u juda katta. Ura! U go'zal! Davom eting. Let's go! Xo'sh, men pushti rangdan boshlayman. Butun Barbini chizishga ulgurmayman. Shuning uchun boshini chizaman. Yaxshi. Wednesday, nega hech narsa qilmayapsan? Menga Barbie yoqmaydi. Ajdarho yoki zombi berganingiz ma'qulroq edi. Ajoyib fikr. Men hammani hayratda qoldiradigan rasm chizaman. Bu pushti zombi tobuti bo'ladi. Nice. Biz biroz suyaklar qo'shishimiz kerak. Va ko'zlar. Natijani ko'rguningizcha kuting. Mukammal. Keling, hamma narsani yig'amiz. Inonib bo'lmaydigan darajada. Bunga qarang. Tayyor. Oh. Men ham tugatdim. To'xtating. Oh, kuting, u endi chiza olmaydi. Enid, tayyormisiz? Zo'r. Cool. Men Barbini taniyapman. Oh, xudoyim! Wednesday, qani? Bu zombi emas, shuning uchun Enid g'olib bo'ldi. Ura! Voy, Wednesday! Men juda xursandman. Salom, keling do'st bo'lamiz. Salom, qani? U gapiryapti. Zo'r! Nima? U gapira oladimi? Men ham shunaqasini xohlayman. Barbie va men eng yaqin do'st bo'lamiz. Keling, choy ichamiz. Oh. U bo'shmi? Mayli. Keyin u meni sevishini aytdi. Tasavvur qila olasizmi? Voy! What? Wednesday, qara! Hammaga salom. Uchar likopcha sizga qanday yoqdi? Zo'r! Kim uni chiroyliroq chizsa, o'shanga nasib qiladi. To'g'ri? Meni yenga olmaysan, Wednesday. Buni ko'ramiz. Uchar likopcha juda zo'r. Men doim koinotga uchishni orzu qilganman. U yerda o'zga sayyoraliklar bo'lgan kapsula bo'ladi va uning atrofida halqa. Men hamma narsani mukammal qilaman. Keling, uni bo'yaymiz. Ba'zi tafsilotlar inonib bo'lmaydigan darajada. What? Voy! Men Wednesdaydan yaxshiroq qilishim kerak. Garchi bu qiyin bo'lsa ham. Qizil rang ajoyib. Bu kontur. Keyin ba'zi tafsilotlar va keling, hamma narsani xamir bilan to'ldiramiz. Shohona asar emas albatta, lekin bo'laveradi. No. Wednesday, nima? Oh. Voy, vaqt tugadi. Eniddan boshlaymiz. What? Bu juda qiziqarli uchar likopcha. Wednesday, balli. Xo'sh, bu yerga keling. Men sizga sovriningizni beraman. Rahmat. Xayr, Enid. Keling, ko'ramiz. Men vertolyotni boshqara olaman. Shuning uchun uchar likopchani ham albatta eplay olaman. Ketdik. Hammaga xayr. Men qayerdaman? Bu sayyora Marsga o'xshaydi. Men doim shu sayyorada yashashni xohlaganman. Bu yerda juda ko'p bo'sh joy bor. Oh. Oh! Va mana o'zga sayyoraliklar. Sizlarga salomlar bo'lsin. Raqsga tushishni xohlaysizmi? Unda mening ortimdan takrorlang. Yaxshi hamma. Xo'sh, mana sizning yeni sovriningiz robot kuchukcha. U hatto tryuklar ham qila oladi. Bu menga kerak bo'lgan narsa. Oh, vaqtni deyarli unutibman. Qani qizlar? Keling, hammaga omad tilaymiz va boshlaymiz. Ushbu rasmda eng muhimi kuchukchaning yaxshi va aniq konturini chizishdir. Shunda u chiroyli chiqadi. Hamma narsani bo'yash. Zo'r! Buni tekshirib ko'r, Wednesday. Yomon emas, lekin o'ylaymanki, uyda ruchka buni yaxshiroq uddalaydi. Men ham robot yasay olaman. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Har bir detalni alohida qilish. Endi uni birlashtiramiz. Ura! U deyarli tayyor. Tayyor. Oh. Oh, tugatdingizmi? Wednesday, siz boshlayapsiz. Ajoyib, balli. Enid, ishlaring qalay? Oh, naqadar yoqimli. Bilasizmi nima? Ikkalangiz ham g'olibsiz. Mana sizning sovriningiz. Unga ehtiyot bo'ling. Come on! Wednesday. Keling, buni qilamiz. Menga o'ynashga ruxsat bering. Hoy! Menga masofadan boshqarish pultini bering. Oh! Qanday achinarli! Robot endi buzildi. Xafa bo'lmang. Men uni tuzatishga harakat qilaman. Yangi ko'ylak sizga qanday yoqdi? Kim uni chiroyliroq chizsa, o'shanga nasib qiladi. Aytgancha, u rangini o'zgartiradi. Bilaman, juda zo'r. Gross! Xo'sh, qizlar, vaqt ketdi. Shoshiling. Xo'sh, g'alaba qozonish uchun tasavvurimizni ishga solishimiz kerak. To'g'ri. Menga qo'g'irchoqdagi ko'ylak bor. Men uni olishim mumkin. Oh, bu men uchun bo'ladi. Ajoyib. Shakl bor. Endi bizga kerak uning atrofidan aylanish. Ha! Bu chiroyli quymoq bo'ladi. Interesting. Oh! Mening barbim qayerda? Wednesday, uni qaytarib ber. U meniki. Oh! Oh! Ko'ylagimni yirtib tashladingiz. Kechirasiz. Nimaning hidi kelyapti? Oh, olov! Quymog'im yonib ketyapti. Oh, zudlik bilan o't o'chirish tugmasini bosishimiz kerak. Mana u. Ah, yordam bering. Suvni kim yoqdi? Yo'q! Hammamiz ho'l bo'ldik. Vazifa bekor qilinmoqda. Olov xavfli.